Heyo, hammaga assalomu alaykum. Yangi videoda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi open case'imiz xudo xolasa zo'r bo'ladi. Videoni boshladik. Xo'p, mana har doimgidek sapyorchada qo'limizga keltirib. Voy, o'xshab qolsa. Voy, xudo xolasa bu yog'iga videolarimizda hech qanaqa so'kinishlar bo'lmaydi. Chunki biz musulmonmiz, do'stlar. Xo'p, 49 talik karamel keysimiz eng yoqqan menga. Bismillahirrohmanirrohim. Bittalik qani obunachim uchun. 1 2 3. Taktikani qaranglar jigarlar. Atmen qilib 10 talik ochamiz. Bismillahirrohmanirrohim. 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 Zo'r. Xudo xolasa zo'r bu. Voy! Voy jala. Voy. Pizdes, блин. Yozamiz jigarlar, astag'firullah, so'kinmaymiz. Jigar 60 UC. 60 UC. Xo'p, jigarlar, hech qanaqa men aytyapman, sizlarda UC ochib bering deysizlar, men ochib beraman, lekin menga hech qanaqa sizlarni kerak emas. Anaqanglar, nima desam bo'ladi? Bu coinlar kerak emas. Men shunchaki YouTube uchun ochib beraman tekinga hammaga. Просто kontent uchun ochib beraman. Mana брат qaranglar, mana pul tashlagan 10 ming so'm tashlaganlar. Ishoninglar, 10 ming so'm tashlaganlar. Mana qaranglar. Hozir o'qisinlar-da. 10 ming so'm tashlaganlar, lekin bunaqa UC olish bitta keysimda o'xshab qoldi, ko'rdinglar-a? Endi ko'proq 30 ming, 40 ming tashlab balki ko'proq UC olishinglar mumkin. Bu balki omadga qarab va 3-4 ta narsalarga bog'liq. Xo'p, endi akamiz yozsa, bu ungacha biz anaqa qilib turamiz. UCchani chiqarib qo'y. Lekin ko'rdinglar, bitta keys уже bunaqa omad hech qayerda yo'q. Shunaqa omadlar kelishini xohlasanglar, ko'proq video chiqishini xohlasanglar, shuni obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib qo'yinglar, bo'ldi. Sizlardan shu. Xudo xolasa tug'ilgan kunimga ham oz qoldi. Yozildimikin bila. O'qibdi bila, yozmabdi. Ha, yozyapti. Хорошо, qani tez 600 chiqarib yana oching. Xo'p, bu yog'iga endi tezroq yozsalar-u. 63 chiqarib yana yozing. Xullas, o'zim yozadigan bo'ldim, брат, yozgisi kelmayapti. 180 UC naq. Xo'p, bunda ham balki omadli bo'ladi, chunki 180 UC olsa ham menimcha 10 mingga yaxshi, уже bitta o'ntaligimizda. Xo'p, o'qidilar, tezroq javob bersa yaxshi bo'lardi, video cho'zilib ketmardi. Tez, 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 tez. Yozarmikin, yozmarmikin, bile. Astag'firullah, bloklamay yubormaylik. Uxladingiz, короче, deb hazil. Xullas, akamiz juda tez ekan. Ana 120 chiqarib yana oching deyaptilar. Ketdi. Xo'p bo'ladi deymiz, ochamiz. 180 UC bor aytmoqchi. 300 400 ga yaqin tushdi-da, lekin omadli bo'ldi bitta keysim. Meni bitta qo'lim 180 UC jigarlar. Ketdi, akani xursand qilamiz, 180 UC chiqarib olaydi. Xo'p, bu yoqdan endi 98 tadan 3 tasi necha pul oladi? Matematik. Matematik bola Bobur Mirzo desanglar, butun dunyo taniydi. Уже mana 0 balansga, уже 10 minglik balansga qaytib oldik. 180 UC chiqardim. Chiqardim. Hop, bo'ldi, yozib qo'ydim. Endi 100 tacha oshdi. Yana. Xo'p, endi open case'ni bemalol qo'rqmay qilsam bo'laveradi, chunki akam oldida xijolat emasman, наоборот zo'r bo'ldi. Bu yog'ini endi ko'ramiz. Ketdi, nima ochay, nima. Men ko'p bilsalaring skuf ochaman, chunki skuf juda ham omadli bo'ladi menga, shu yoqadi. Ketdi skuf kech kirganda. Voy, itti. So'kmaymiz. Xohlasang 5 bersang ham mayli, chunki bu kayf u yog'i menga kerak emas. Men yushchani sendan ko'tdingni olib oldim, ketdi. Hop, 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 hop. Voy, opang. Voy, jalla yediryapti. Qayerga bosdim? Shu yoqqa berib, ey. Astagfirullah. Voy, onangni. Kimga arzon usullar kerak bo'lsa, o'zimga yozsalaring, men O'zim sotyapman UC. 60 UC'lar 10 ming so'm, qolganlari shunga qarab arzonlab ketaveradi. Bulldropdan UC ko'p chiqarsam, shunaqa qilib sotayotgandim. Kerak bo'lib qolsa yozsalaring, u yog'ini ochib berish xizmati ham bor. Aytib o'taman yana, hech qanaqa pulli emas, hammasi tekin. Bulldrop bilan shartnomam ham yo'q. Shunchaki o'zim oddiy o'yinchiman men ham, sizlarga o'xshagan. Shunchaki tahorat bor, jigar, bizda. Tahoratni qattig'i faqat bizda. Shu sababdan omadliman deb o'zim o'ylayman. Bulldropda taktikalarim bor. Shu sababdan menimcha yaxshi chiqarsam kerak qolgan youtuberlardan ko'ra, menimcha. Lekin o'tgan safargi videoni ko'rgan bo'lsalaring, 5 coin bilan, 5 deyman, 5 ming so'm bilan 360 yuzga yaqin olganman. Endi bu yog'iga shunaqa ochamiz. Hop, o'yinchalarga o'tib ketish shunaqa bo'lib qolyapti. Nimadan ekan mana shu telefon bir narsa deb shu XSM ham, xullas, yo'qotib oldim eplab. Ketdik. Taktika galaktika. Taktika galaktika. Xo'p, o'xshamadi. 8 balansim qoldi. Сучка, сучка, сучка. Xullas, lekin bitta omad kelsa, zo'r keladi. Xo'p, bitta videoni ko'rgan bo'lsalaring, bir oxirgi 5 ta coinim qoluvdi. Bitta obunachimniki edi. 5 ta qoluvdi, 100 ta qildim-da mana shu taktikamni. Ketdik. 8 ta oxiri, bismillah. O'xshasa lekin zo'r o'xshaydi, bermasa ana. Xullas, bu yog'i, astag'firulloh. O'xshamadi, ketdik. Bismillah, bismillah. Ketdi, ketdi. O, o, o. O, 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 9, 11. Ya kamda, mana qaranglar, 11. Voy! Jala xudo, onayni. Xullas, bu yog'i tugadi. Jigarga endi aydisinlar, aylarini aytsa, tashlab berardik. Tez tashlab beraylik. Bu ham videoga chiqib qolsin endi. Mani o'zini o'ziga tashlab oladi deydiganlar ham bor ekan, bile. Shu kommentlarni o'qib yig'lab yuborgim kelib ketdi. Feliz opam ko'ryaptim. Zo'r opa. Xo'p, jigarlar, mehnatni qadrlagan holatda bir dona layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lardim. Xo'p, mana o'zimni kanalim. Yaqinda video, 6 soat avval yangi video qo'ydim. Oxirgi videolarga ham o'tib qilsanglar bo'laveradi. Брат IDlarini berdilar. IDni yuzini solib beraman. Ko'zinglarni oldida, xudo xohlasa. Hop, qaranglar. Bu yoqdan chiqarib qo'ygan yuzlarimni solib beraman. Chiqarib olish qani endi. Mana 180 yuz ketdik. Birinchi 60 yuzini chiqarib olamiz. Menimcha, 10 ming so'mga bu juda ham yaxshi. Hop, qani endi, shunaqalar ko'payib ketibdi. Buni ham bir arka qilib qo'yishim kerak. Midasbay qani ham, mana. Midasbayga qaytib solib olamiz. Bu buni qo'shadiganim, nimaga bunaqa solib berayotganimni qilyapman. Aytib o'tganimdek, o'ziga solib, mashkasiz deganlar ham ko'payib ketibdi. Hech qanaqa menga aytyapman, umuman kerak emas. Уже PUBG akkauntim ham menimcha yaxshi. Lednik 4 донатерский desam ham, донатерский deb hisoblasam ham bo'laveradi. Hamma yo'qi bor. Xo'p, endi nikini ko'rib olaylik. Nik qanaqa chiqar ekan? Mana akani IDlari, qaranglar. Hech qanaqa o'zim akkauntim yo'q, bu narsa emas. Mana. Please. Nik chiqdi. Riza ekan niklari. Hop, confirm. Xudo xohlasa, mana birinchi uyimiz ham tushdi. Yaxshi. Endi keyingi anaqalar. Promokodlar. Xo'p, endi o'rtadagisi, keyin tepadagisi. Hop, olamiz bu yoqdan. Shularga yo'qotib yuboray, maylimi, jigarlar. Hech emas. Sizlarga ham xalaqit beryapti, mana shu yo'qotib yuboray. Ishonsanglar, hammasi bulduryapti. Yo'qot, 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 yo'qot. Bitta Midas qolsa bo'ldi menga. Boshqa hech narsa kerak emas, bo'ldi. Xo'p, jicha vaqtinglarni oldim, hammadan uzr. Xo'p, endi buni ham solib beraman. Confirm. Xo'p. Xohlasanglar, bu yog'ini o'tkazib o'tkazib ko'rsanglar ham bo'laveradi. Bu shunchaki isbot sifatida oxiriga qo'yib qo'yaman, har doim solib berayotganim. Xo'p, akamiz omadli bo'ldi menimcha. Undan ham ko'p chiqarsak bo'lardi. Xo'p. Uni ham tushiramiz. Confirm. Xudo xohlasa, Return the Shop, bu ham bo'ldi. Endi oxirgilari qolyaptimi? Yo'q, tugadim. Bo'ldi, tushibdi. Tugadi. UC tushdi, hammasi tushdi. Xo'p, jigarlar, bu yog'iga UClarni tashlab berganman. Hammasi halol bo'lgan. Kanalga obuna bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Брат ni отзыв larini ham ko'rib qo'yamiz. Qaranglar, kanal haqida nimaga, qanaqa fikr bildiradi. Ko'rib turgan bo'lsanglar, ko'p tashlamaganlar, 10 ming tashlaganlar. Hozir bir fikrini ko'raylik. Tezroq yozing fikringizni, брат, kutyapman. Kutyapman. Tezroq, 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 tezroq. Xo'p, kanalga ham obuna bo'lib qo'yinglar, Telegramga hech bo'lmasa. Jigarlar, bu yoqqa o'tsalaring ham sal nimadirlar o'ynab turaman. Mana, отзыв da yozdilar, ko'rdinglar, 10 ming so'mga 360 UC dedilar. Xo'p, qani. Mana nikim, bemalol shunaqa qilib Telegramdan поиск bersalaring chiqadi. Xo'p. Qani endi. Mana, jigarlar, hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.